Тепсите геометр шакер. Тепсик, да. Уштасы бір тұрсыды отмаган. Төртті нұқтаны. Тепмат-кет тұташтырыштан қолсы өбірген геометр шакер. Демек, тепсикдегі геометр шакер. Уштасы бір тұрсыды отмаган. Төртті нұқтаны. Кетмат-кет тұташтырыштан қолсы өбірген геометр шакер. Үш бұршаға тарқы бергеніміз әйткенің ке? Бір төрісі құйытмаған? Үшті нұқтаны. Кесіма кет, тұташтырсай, демәк үшті бұншы, үшті томоны бұл. Үш бұршаға қосы бұлады деген. Төр бұршаға қосы төрттан. Беш бұршаға тарқы бергеніміз әйткенің? Беш бұршаға демәк текстігді. Үштасы бір төрісі құйытмаған? Нешті нұқта ұш керек? Бешті нұқтаны кетіма кет, тұташтырыстан қосы бұлған геометр шәкір. Беш бұршаға. То есть керек төр бұршай. Нұқталан қатта қаптан белгілеймі. А, Б, С, Д. Төр бұршай. Төрті томоны боран, көріпсіз. Төрті томоны кесімалар ұзылеген майда қаптан белгілеймі. Бұршайлары альфа, бетта, гамма. Фи бұршай. Мана шу төр бұршай. Төрті томоны бол, төрті бұршай боран. Ички бұршай, ватасы бұршай. Периметрі. Периметр түшіншесі, демек томонлар ұзылыңдар еғынсы. А плюс Б плюс С плюс Б. Периметр дегенде томонлар ұзылыңдар еғынсы. Ички бұршайлар еғынсы. Альфа, бета, гамма, фи, бұ ички бұршайлар. Ички тегін бұлады, ички бұршайлар еғынсы? Альфа, бета, гамма, фи, ички бұршайлар еғынсы. 313 класқа тегін. Сабабы? Сабабы? Demek delik A vası uçtan tutaştırıp olsak A vası uçtan tutaştırıp olsak tör burçakımız iki de üç burçak acırılıyor. Doğru mu? Birinci üç burçak içki burçaklar yığınısı 180 gras. İkincisi 180 gras. Parçası tör burçak içki burçaklarını veriyor. Yani bana bu burçakla bu burçak noktaşkanımızı bitti burçak gibi herhalde. Bu burçak noktaşkanımızı bitti burçak alfan gibi herhalde. Anlasın noktaşı çıkanımızda İkide üç burçakta içki burçaklar yığınısı, tör burçakta içki burçaklar yığınısı ve dengülerde üç ölçün 313 lirası. Şarlı? Kış. Kışını bölmeden uçlarını tutaştırıcı için kesmesi gel. Kışını bölmeden uçlarını tutaştırıcı için kesmesi gel. Degen aldıydı. Tör burçakta o zaman ikide. Beş burçak o kadar orada boş kalır. Boş kalır. Demek A uçuge kışını bölmeden uçuyor. Aga B kışını. Agar D qo'shni, to'g'rimi? Agar qo'shni bo'lmagan uchun mana bu A sayt. A sayt. Buni D1 deb belgilayman. Birinchi diagonal degani. B uchiga qo'shni bo'lmagan uchun D, ha? Mana D2 deb belgilaymiz. Boshqa yo'q. D1 va D2 lar to'rt burchak diagonallari deyiladi. Diagonallar. To'rt burchak diagonallar. Yüzünü topçumuz gerek. Perimetrini toptik. Yine yüzünü topçumuz gerek. İçki burçaklarını bulandız. Taşkı burçaklarım 313 gras gözmedik. Taşkı burçaklarım 313 gras gittik. İçki burçaklar yığınızı 313. Taşkı burçaklarım 313 gras. İsterken köp burçakta taşkı burçaklar yığınızı 313 gras. Fakat köp burçakta 3 burçak değil mi? Demek ki yüzünü topşumuz gerek. Yüzü ikinci diagonalları topamız. Bunda ortaça tör burçakta medyanla, baranlik, bunaka nasıl yok. Üç burçaklar bu. Bunda şakırda bir bölümler yok. Yüzü topşu koydası ihtiyori. Eğer tör burçak olabilen misek? İhtiyori tör burçak bu. Turli tamoli. Yüzü topşu koydası akosu koyda S. Бір тасым 2, бірінші диагонал, үшінші диагонал, бұлар орасындағы бұршақ синусының жарымға тең. Демек, үшінші диагонал, орасындағы бұршақ синусының жарымы, төр бұршақтың, үшінші төр бұршақ бұл, төр бұршақ бұл, төр бұршақ, үшінің үзіні берді. Испортер, демек, үш бұршақ адыр. Диагоналда неште үш бұршақ ажырылды? 4 3 burçak acilete. 4 3 burçak için yüzasını koysak, demek bana 4 burçak yüzü kim çıkardı?
İşletmemiz demek burçaklarını var diagonalarını. Demek karay. Agar diagonallar kesişken noktanı demek o noktada belirsek ولیکن چکان که مرکز دیر میاد. چکی تاشک دیگر مرکز دیم است. چکی ایلان مرکز دیگر تاشک ایلان مرکز دیم است. اگر آد بیگل است، با x بیسه، با مسافه x بیسه، آد، و d 2000x بوده، پارچه d دیگرانه x هست. آ، o اگر y مسافه چه بیسه، خویان کسیم o c d بر مینوس y بوده. درم؟ این چه برشک شدن یوزه؟ То есть, первый учебный у нас А, О, Б учебный чек юзе. А, О, Б учебный чек юзе. Магатин. Вертах снимки x, y синус это. То есть, Б, О, С учебный чек юзе. Вертах снимки x, D бар минус y. Ana sinüs, brüsel sen minüs fi, barbara sinüs fi'ni beraber getirsin. Sinüs fi. Tengisi. S, O, D. Bak tersim iki. D var minüs y, D iki minüs x gel. Sinüs yana fi. Ben bana okur gitsin. A, O, D üç burçak yüzü. Bak tersim iki. Y. Y. D2 minus x sinüs fi. Bana işte ne yapmasın yığındısı demek bir burçak yüzün diyor. Umumi köpeği tuğçi çıkartıp koysak bir tersim iki sinüs fi'ni çıkartıp koysak mala kolaydı. X, y bana bu. Bunu açıp çıkmıyorsak x kare d bar minus x, y buna ne açıp çıkalımız d bar d2 minus x d bar minus y d2 ve minus mas plus x y. Buradan ne çıksak? Plus y d2 minus x y. Plus x y minus x y ne kısar gider? Bana böyle plus x y minus x y ne kısar gider? X d bar x d bar. Halkı şöyle kısar gider. Y d2 birden y d2 halkı şöyle kısar gider. Kolay attın mı? D bar d2. Ana şu payda kim çıkardı? Bak tasım 2, D bar D2, sinüs fi. Teori, teori burçak 100. Teori, teori burçak 100. Demek ki teori burçaklarda, teori teori burçaklarda asos koydara mı anlaştı? Diagonallarını kanal toplamız dediğinde, diagonalları kosinüsler çarayımız. Diagonallar kosinüsler çarayımızın topladı. Diyelim D bar diagonal topuş için, D bar diagonal. İşletişimiz mümkün. A, B, S üç burçaktan teori mi? Agar B kitap burçak diyebiliyor muyuz? Yok ki A, D, S burçaktan. Ona D burçak diyebiliyor muyuz? Kosinüsler çaylamasını topladı. D bir kadrat. Bir de kola düşünüyoruz hali. Demek A, B, S üç burçak için topladı diyebiliyor muyuz? Kosinüsler çaylamasın. A tam 10 karatı, B tam 10 karatı. A ile ilk kadar A ve B tam 10 karatı. Orası tek burçak kosinüsü. Doğru mu? Diagonallar fakat kosinüsler çaylamasını topluşum. Agar diagonallar va orasidagi burchak berilgan bo'lsa, yuza topiladi. Teoretik burchakdir. Yuza topish qoidasi. Barcha ichki burchaklar yig'indisi 360 gradus, tashqi burchaklar yig'indisi ham 360 gradus. Perimetr deganda tomonlar o'z-o'zidan yig'indisi. Tushundingmi? Endi to'rt burchak turlarini ko'radigan bo'lsak. To'rt burchaklar turlari. Turli tomonli ixtiyoriy to'rt burchak demak tomonlari har xil, hech qanday qo'shimcha sharti yo'q. Teoriy turli tomonli to'rt burchak A, B, C, D. Turli tomonli teoriy to'rt burchak. Agar to'rt burchakni faqatgina ikkita tomoni o'zaro parallel bo'lsa, ikkita tomon o'zaro parallel bo'lsa bunday turiga, to'rt burchaklar bunday turiga parallelogramlar deyiladi. Parallelogram. İkide tomon. Yo'q, qarama-qarshi tomonlar parallel bo'lsa parallelogram deyiladi. To'rt burchakning agar qarama-qarshi tomonlari parallel bo'lsa
parlagram dedi. A B C D dört burçak. Demek paralel köçürüşte tam olarak uzunluğu uzgarmaydı. Mana shunday ko'rsatib ko'rsak, paralelogram. Paralelogram. Demak, qarama-qarshi tomonlari parallel bo'lgan to'rt burchakka paralelogram deyiladi. Qarama-qarshi tomonlari parallel bo'lgan to'rt burchakka paralelogram deyiladi. Demak, faqatgina ikkita tomon parallel bo'lsa, trapetsiya deyiladi. Faqatgina ikkita tomon parallel bo'lsa, trapetsiya deyiladi. Mana shu yerda A va B tomonlar parallel. Trapetsiya. Bu C va D tomonlar parallel emas. Asosiy uch xil mana shu kategoriyaga bo'lamiz. Ixtiyoriy to'rt burchaklar turli tomonli paralelogramni sinasa va trapetsiyalarni. Paralelogramlarning o'zi demak bo'lamiz. Paralelogramlar. Agar barcha ichki burchaklari bir xil bo'lsa, ya'ni burchaklar hammasi bir xil bo'lsa degan 90 gradusdan bo'ladi. Bizga to'g'ri burchak qolsin. To'g'ri burchak. To'g'ri burchakdan qarama-qarshi tomonlari parallel va teng va ichki burchaklar 90 gradusdan. Mana bu to'g'ri burchak. Paralelogramni ko'radi. Demak, qarama-qarshi tomonlari parallel va teng. Ichki burchaklar 90 gradusdan. Agar barcha tomonlari teng bo'lsa, paralelogramni barcha tomonlari teng bo'lsa, rom deyiladi. Rom. Qarama-qarshi tomonlari parallel va teng, barcha tomonlari teng. Barcha ichki burchaklar teng bo'lsa, demak, to'rt burchak, barcha ichki burchaklar teng bo'lgan paralelogram to'rt burchak bo'ladi. Barcha tomonlari teng bo'lsa, paralelogramimiz rom bo'ladi va ikkalasi ham bajarilsa barcha ichki burch demak ichki burchaklari teng va barcha tomonlari teng kvadrat. Kvadrat bu muntazam to'rt burchak. Kvadrat muntazam to'rt burchak deymiz. Tomonlari ham teng, ichki burchaklari ham teng. Kvadrat muntazam to'rt burchak, tomonlari ham ichki burchaklari ham bir. Mana shu hammasi paralelogram. Bu ixtiyoriy paralelogram, A va B tomonlari turli xil. Burchaklar ham turli. Ixtiyoriy paralelogram. Agar ichki burchaklar teng bo'lsa, 90 dan to'g'ri to'rt burchak bo'lib qoladi. Tomonlari teng bo'lsa, ya'ni A bilan B teng bo'lsa, rom. Ikkalasi ham bajarilsa, qadr. Keyin rom bilan kvadrat ozgina farqlanglar. Tomonlari teng desa, bu kvadrat emas. Tomonlari teng bo'lgani, masalan, rom. To'g'rimi? Tomonlari teng degani muntazam to'rt burchak degani emas. Yoki burchaklari teng degani muntazam degani emas. Muntazam to'rt burchak, ya'ni kvadrat bu ham barcha tomonlari va barcha ichki burchaklar teng degani. Kvadrat. Trapetsiyalar sinfi, demak, mana shu holatda ixtiyoriy trapetsiyalar tomonlari turli xil, faqatgina ikkita tomoni parallel. Agar yon tomonlari teng bo'lsa, teng yonli trapetsiya deyiladi. Yon tomonlari o'zaro teng bo'lgan trapetsiyaga teng yo'lli trapetsiya deymiz. Teng yo'lli trapetsiya. Yon tomonlari o'zaro teng bo'lgan trapetsiyaga teng yo'lli deymiz. A va B tomonlari parallel tomonlari bilan asoslar deyiladi. Parallel bo'lgan ikkita tomonni asoslari, demak parallel bo'lmagan tomonlari yon tomonlari agar teng bo'lsa, teng yo'lli trapetsiya deyiladi. Va uchinchi holatda to'g'ri burchakli trapetsiya. Agar yon tomonlaridan biri asoslariga A va B tomonlariga perpendikulyar bo'lsa, to'g'ri burchakli trapetsiya deyiladi. C yon tomoni A va B asoslariga perpendikulyar. Bitta yon tomon. Ikkinchisi ham perpendikulyar bo'lsa nima bo'ladi? To'rt burchak bo'lib qoladi. Bu qarama-qarshi tomonlar parallel bo'lib qoladi. Hozir bizlarda yon tomonlari parallel emas. Faqatgina ikkita tomon parallel. Bu to'g'ri burchakli trapetsiya deyiladi. To'g'ri burchakli trapetsiya deyiladi.
asosiy nuqtasi shu. Turlari shu, 4 burchaklar turlari shu. Turli tomonli 4 burchaklar parallelogramma sinfi 4 ta patrapetsiyasi. Xo'sh, 4 burchaklar uchun tashqi chizilgan aylana. Qachon 4 burchaklarga aylana tashqi chizish mumkin? 4 burchaklarga tashqi chizilgan aylana. Xo'sh, aylana markazi o'tgan darsda aytdik, 4 ko'p burchakda agar tashqi aylana chizish mumkin bo'lsa, aylana markazi qayerda bo'ladi? O'rta perpendikulyarlar kesishgan nuqtada. Ya'ni tomonlar vatarlar bo'lgani uchun markazdan vatarlarning o'rtasigacha bo'lgan masofa o'rta perpendikulyar. Shular kesishgan nuqtasi aylana markazi deyiladi. Ixtiyoriy to'rt burchak uchun olamiz. Ixtiyoriy to'rt burchakka tashqi chizilgan aylana. Teori A, B, C, D 4 burçak. Şunge taşka aylanı çizsek. Harbi yaman bir çizgi olmayı, kanda kolatları çizgi olmayı. Agar çizgiden bülse, markaz örtap yapıcıklarla kesişken noktası. Örtap yapıcıklarla kesişken nokta. Demek taşka aylanı markazını görelim. Duyuş. Aylanaga ichki chizilgan burchak vositasini eslasak, agar mana bu ichki burchak alfa deb bo'lsangiz, ichki burchak alfa deb bo'lsangiz, BD yo'yimiz, BD yo'yimiz nima deymiz? BD yo'y, shu alfa burchak qaysidir? Mana bu BD yo'y. Ikki alfa bo'ladi-a? Chunki ichki burchak o'zi tortib turgan yo'yni yarimga teng. To'g'rimi? Xo'sh, agar BD yo'y ikki alfa bo'lsa, qolgan qismi aylananing qolgan qismi DB yo'y. Qolgan qismi 360 minus 2 alfami? 360 minus 2 alfami. Shu vaqtda mana bu C ichki burchak, demak bu DB yo'yini yarimga teng, o'zi tortib turgan DB yo'y gradus o'lchovini yarimga teng, ya'ni 180 minus alfa bo'ladi. Bu alfa burchak bo'lsa BD, demak ikki alfa, DB 360 minus 2 alfa, aylana 360 gradus. C burchak shuni yarim, bu 2 bo'lishimiz kerak. Xuddi shunday. Agar B burchakni beta deb olsak, B burchakni beta deb olsak, demak AC yo'y gradus o'lchovi 2 beta bo'ladi. AC yo'y gradus o'lchovi CA yo'y gradus o'lchovi 315 minus 2 beta. D burchak xuddi shu CA yo'yni tortib turibdi. D ichki burchak shuni yarim, demak 180 minus beta. To'g'rimi? Shu yerda bitta xulosa qilamiz. Agar to'rt burchakka, ixtiyoriy to'rt burchak, agar uni tashqi aylana chizilgan bo'lsa, to'rt burchakni qarama-qarshi burchaklar yig'indisi burchak A plus burchak C 180 gradus, burchak B plus burchak D ham 180 gradus. Mana shu tashqi aylana chizish shartlari ham bo'ladi. To'rt burchak agar tashqi aylana chizilgan bo'lsa, to'rt burchakda qarama-qarshi burchaklar yig'indisi, demak 180 gradusga teng bo'ladi. Yoki teskarisi. Agar to'rt burchakka tashqi aylana, to'rt burchakda qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 bo'lsa, tashqi aylana chizib bo'ladi. Masalan, mana bu to'g'ri burchakli trapetsiyaga tashqi aylana chizib bo'lmaydi, sababi qarama-qarshi burchaklar 180 gradus emas, ha? Qarang, bu 90 gradusli va bu o'tmas burchak. Yig'indisi 180 dan oshib ketadi. Bu ikkalasi yig'indisi 180 dan kichik. Bunda tashqi aylana chizib bo'lmaydi. Teng yo'lga chizib bo'ladi. Istalgan to'rt burchak uchun ham bu shart qanoatlantirmaydi. Agar shart qanoatlantirsa, tashqi aylana chizish mumkin va markazi tomonlarining o'rta perpendikulyarlari kesishgan nuqtada. Tomonlarning o'rta perpendikulyarlari kesishgan nuqtada bo'ladi. Radiusni qanday topamiz? Radius. Aylana radiusi. Tashqi chizilgan aylana radiusi. Demak, alohida qoida yo'q. Chunki ixtiyoriy to'rt burchak deb ko'ryapmiz. To'rt burchak turlaridan ixtiyoriy to'rt burchakdan ishlatamiz, demak, uch burchakni
Yani diagonal o'tkazamiz. Diagonal markazdan o'tib degan ham foyda yo'q. Markaz o'rta tepinchuklar bilan kesishgan nuqtada diagonalda emas. Diagonal o'tkazib biz to'rtburchakni ikkita aylanaga o'tkazyapmiz. Ajratyapmiz, to'g'rimi? Hozir mana shu to'rtburchakka tashqi qisilgan aylana bu uch burchak uchun ham o'sha tashqi qisilgan aylana. Ya'ni to'rtburchakka tashqi qisilgan aylana radiusini topishda uch burchakni ajratamiz-ku. Uch burchakka tashqi qisilgan aylana radiusini topamiz. Uch burchakda qanday foydalar bor edi? A B C uch burchak uchun tashqi aylana. Sinus teoremasi. A taqsim sinus alfa, B taqsim sinus beta, C taqsim sinus gamma. Unga qo'shimcha 2R. Ok. Umumiy formula A B C taqsim 4. Mana shu A B C uch burchak 100. To'rt burchak 100 emas bu yerda, uch burchak 100. Tushundinglar? Uch burchakka tashqi qisilgan aylanani radiusini topganmiz. Bu ishi to'rt burchakka tashqi qisilgan aylana radiusi. Boshqa alohida qoidasi yo'q. Alohida qoidasi yo'q. Tushundingmi? Xo'sh, savol. To'rt burchakli ichki burchaklari 2, 5, 6, 2, 5, 2, 3, 6, 7. To'rt burchakli ichki burchaklari 2, 3, 6, 7 nisbatda. 2, 3, 6, 7 nisbatda. Topish kerak. Savol, shunga tashqi aylana chizib bo'ladigan qilib chizishimiz kerak. To'rt burchak ichki burchaklari bor. Tashqi aylana chizib bo'ladigan qilib burchaklarni tanlashimiz kerak. Faqat burchaklarni tanlash kerak, tamam. Oddiy savol. Hozir ketma-ket 2x 3x 6x 7x deb olsangiz ichki burchaklar yig'ilsin ichiga teng, to'rt burchak 3x. Hammasini qo'shamiz, nechi x bo'ladi? Qo'shganimizda 18x barobar 113 gradus. X'imiz 20 gradus. Ya'ni 3x 13 gradusga teng. Bu esa 140 gradusga teng. 40 gradus, 20 gradus. Mana shu to'rt burchakka, demak, tashqi aylanchisi bo'ladimi? Tashqi aylanchisi bo'lmaydi, sababi qarama-qarshi burchaklar yig'ilsin. Qanday qilib ajratib olsak, demak 180 bo'ladi. Qanday qilib ajratsak 180 bo'ladi. 2 bilan 7 3 bilan 2x bilan qarama qarshi 7x deb bo'ladi. Teng bo'lishi kerakda, qarang. Qarama qarshilar teng bo'lishi kerak. 3x 6x teng degani o'sha 180 degani. X 20 bo'lsa, bu ikkalasi 9x, 9 kare 20 180 gradus. Bu ikkalasi 9x, 9 kare 20 180 gradus. Tashqi aylana chizib bo'lish uchun qarama qarshi burchaklarni 180 gradus qilib tanlashimiz kerak. Tushundingmi? Xo'sh, to'rt burchak uchun ichki aylana. Teorik to'rt burchakka ichki aylana. Ichki aylana chizilgan bo'lsa. Teorik to'rt burchak. Markazi teorik to'rt burchak kabi, demak, skitsalar kesishgan nuqtada aylana markazi bo'ladi. Sababi, demak, har bir mana burchak uchun aylana ichki chizilyapti va aylana markazi burchak bilan tegadi, skitsasiga tegadi. Bu burchak uchun aylana ichki chizilyapti, aylana markazi burchak skitsasiga tegadi. Har bir burchak uchun aylana ichki chizilgan aylana markazi burchak skitsasiga yotadi. O'sha uchun qoida qilamiz, to'rt burchakka ichki chizilgan aylana markazi qayerda? Skitsalar kesishgan nuqtada. Bu istalgan ko'p burchak uchun, agar chizish mumkin bo'lsa. Xo'sh, demak, O markaz qayerda? Burchak skitsalar kesishgan nuqtasidan burchak skitsalar kesishgan nuqtasida.
markazdan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofada radius. Markazdan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofada ichki chizgan aylana radiusini beradi. To'g'rimi? Demak, abidlikda bo'lamiz. Ya'ni qo'shimcha qolsasi burchak ichki chizgan aylanadan burchak uchidan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofalar bir xil. Burchak uchidan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofalar bir xil. X masofa bo'lsa, kengligi ham X masofa. Kengligi ham burchak uchidan B uchidan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofalar bir xil. Mana bu urinish nuqtasigacha bo'lgan masofa Y. C uchidan olaylik, demak Z, Z. Burchak uchidan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofalar bir xil. D uchun, D burchak uchi uchun, demak bu T deb olsak, bu qismi ham baribir T. Mana shu yerda e'tibor beringlar. Qarama-qarshi tomonlar yig'indisi bir xil bo'ladi. Ya'ni AB tomoniga CD tomonini qo'shsak, BC tomoniga AD tomonini qo'shganimizga teng. Chunki AB tomoni XY, X plus Y, CD tomon Z plus T, BC tomonimiz Y plus Z, va AD tomonimiz esa X plus T. Bir xil o'zgaruvchilar yig'indisi bir xil. To'g'rimi? Demak, mana shu ichki aylana chizish sharti deymiz. Agar to'rtburchakda qarama-qarshi tomonlar yig'indisi teng bo'lsa, iftoriy to'rtburchakda qarama-qarshi tomonlar yig'indisi teng bo'lsa, bunday to'rtburchakka ichki aylana chizish mumkin. Mana shu, demak, to'rtburchakka ichki aylana chizish sharti. Bu tashqi aylana chizish sharti edi. To'rtburchakda qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradus bo'lsa, tashqi aylana chizish mumkin. To'rtburchakda qarama-qarshi tomonlar yig'indisi teng bo'lsa, ichki aylana chizish mumkin. Bu faqat to'rtburchaklarga xos. Radius qanday topamiz? Radius topish foydasi, demak, umumiy o'sha yuza topish foydasidan teoriy ko'rburchakda S yuza. Agar ichki aylana chizish mumkin bo'lsa, bir tasim 2 perimetr kare ichki aylana radius deydi. Shu yerdan radius topa olamiz. R barobar 2 s tasim perimetr. Bu ixtiyoriy ko'rburchakda ham agar aylana ichki chizish mumkin bo'lsa. Ya'ni demak O markaz bo'lsa, uch burchaklarga ajratamiz, ichki aylana radiusi baravar bo'ladi. Har bir uch burchak yuzalari yig'indisi uni qo'shadigan bo'lsak, nechta uch burchak qolsa bo'ladi markazidan uchlarini to'plasak? 4ta. A, O, B uch burchak yuzini topamiz, demak. Keyin B olsa, keyin C, O, D va A, O, D 4ta uch burchak yuzini topib qo'shsak, 4 burchak yuzini beradi. Umumiy ko'paytiruvchi 1:2 yerga chiqarsak, perimetr qoladi. Istalgan ko'rburchakda shu narsa bo'ladi. Burchak deb o'tirganmi? Uchta to'rtburchak besh burchaklarda ham bo'ladi. Ixtiyoriy to'rtburchaklarda mana shu. Ixtiyoriy to'rtburchaklarda asosiy qoidalar shu. Ya'ni to'rtburchak turlarini ko'rgan vaqtimizda qo'shimcha qilamiz. Takrorlayman. Agar savollar bo'lsa, beringlar shu yerda. Savollar bo'lsa, beringlar. Takrorlayman, qarang. Ixtiyoriy to'rtburchakning yuzini topish qoidasi 1:2 d1 dx sinus fi. Ixtiyoriy to'rtburchakning yuzini topish qoidasi. Diagonallari orasidagi burchak sinusining yarmi. Ichki burchaklar yig'indisi 315 gradus. Ixtiyoriy to'rtburchak uchun tomonlari har xil burchaklar har xil degan. Ixtiyoriy to'rtburchakka demak tashqi aylana chizish mumkin deysa, demak qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradus. Yoki qachon tashqi aylana chizish mumkin desa, qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradus bo'lsa, tashqi aylana chizib bo'ladi. Markaz o'rta perpendikulyarlar kesishgan nuqtadir. Markaz. To'rtburchakka aylana tashqi chizdik yoki aylanaga to'rtburchak ichki chizdik. Asosiy ikkita foydasi. To'rtburchakka tashqi chizgan. Ichki chizilgan desa, demak qarama-qarshi tomonlar yig'indisi teng bo'ladi. Bu sharti. Qachon to'rtburchakka aylana ichki chizish mumkin deyilsa, demak sharti agar to'rtburchak qarama-qarshi tomonlar yig'indisi teng bo'lsa, unga ichki aylana chizish mumkin. Aylana markazi bisektrisalar kesishgan nuqtada bo'ladi. Radius topish qoidasi, demak
umumiy holda da endi bu. Teoretik burchak uchun bitta tushunish yaxshimiz. S barobar bir tasin PR yuza topish qoidasi bilan radius 2 tasin perimetr. A bu holatda tashqi radius topish uchun demak uch burchakdan foydalandik. Uch burchakka ajratamiz. Diagonal o'tkazib va uch burchakka tashqi chizgan aynan radius topish qoidalarini ishlatamiz. Savol bormi? Teoretik burchakdan savol bormi? Bo'lmasa darsimizdagi birinchi mavzudagi misolni yechasiz.